Tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, dildan orom qocharkan. Uyimizdagi rayhonlar suvsiz chanqab so'rarkan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, menga qiyin bo'larkan, kir ko'rmagan ko'ylaklarim faqat sizga yoqarkan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, kapkil menga qolar ekan, bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqarkan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, opam, singlim og'rib qolarkan, ko'zlariga yosh olib, oldingizga yotib olarkan. Ona tobiz qochmasin, ona tobiz qochmasin, maqtasam yuzlarin oy derdim, ko'zlari yulduzga tinglardim, o'xshasin osmondan izlardim. Yo oydan tushganmi ayollar, yo oydan tushganmi onalar, gullar ham ochilar ayol deb, hislari sochilar ayol deb, dod erkaklar osilar ayol deb, yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar, ayollar poyida goh obi, sevgilar so'raymiz cho'kib tiz, biz erkaklar yerlikmiz, yo oydan tushganmi onalar, yo oydan tushganmi ayollar. Kimdir savol berdi, aytki Muhammad, sen yolg'iz rasulsan, butkul olamga dod kimga yaxshilik qilay, ota-onamgami yoxud bolamga? Tingla so'zimni 3 bora quloqqa ilgin. Dunyodagi eng yaxshi ota-onangga yaxshilik qilgin. Ota-onalarimiz baxtimizga sog' omon bo'lsin.